Bu müstakillik bu osmondan tushgan emas. Bu müstakillik bu istiklal oydan tushgan emas. Bu müstakillik uchun qancha odamlar qurbon bo'lgan. 90-yil yilda boshida shu O'zbekistonda prezident institutini tashkil qilinishi va Islom Karimovni O'zbekiston prezidenti bo'lishi. Bu Sovet ittifoqida respublikalar ichida birinchi marta sodir bo'lgan ish bo'lgan. Bunda qadamni qo'yish o'sha vaqtda juda katta bir mardlikni, juda katta bir jasoratni, ma'lum darajada tavakkalni talab qilardi. Inson hayotida shunday vaqtlar bo'ladiki, shunday qadam qo'yiladigan paytlar keladiki, shu qadamni qo'ygan paytda yoki shu so'zni aytgan vaqtida 5 yildan keyin nima bo'ladi? 10 yildan keyin nima bo'ladi? Shu qo'ygan qadamim to'g'ri bo'ladimi? SSR parchalanmasa nima bo'ladi? Shuni o'ylaydigan vaqt keladi. Shunday odamni ko'zingizga oldiga tasavvur qiling, shunday odamni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'rsangiz, siz buni butun bir mushkulligini, buni nihoyatda bir katta bir tavakkal ekanligini tasavvur qilish mumkin. Ana shunday vaqtlarda men o'ylaymanki, inson Allohdan shu meni qo'ygan qadamimni oxiri bilan to'g'ri qilgin. Meni aytgan so'zimni, meni qiladigan ishimni oxiri bilan to'g'ri qilgin deb iltijo qilib qo'yadi shekilli. Mana bugun mana shu qo'yilgan qadam shu O'zbekistonni da birinchi bo'lib prezident institutini tashkil qilish va Islom Karimovni prezident bo'lganligi mana bugun biz sharaf bilan eslab hamma joyda maqtanib boshimizni ko'tarib ana shu O'zbekdan chiqdi shunday ish, shundoq qadam. Shu qadam qo'yilgandan keyin prezident o'zini bir tor doiradagi suhbatlaridan birida men bugun endi aytursam bo'ladi. Gorbachov bilan shu voqeadan keyin ko'rishgan ni hikoya qilib bergan edilar. Shu Gorbachov aytgan ekanki, "Nada nam с тобой подумать, как мы выйдем из твоего положения". Mana qarang. Sen shunday bir xato qaltis qadam qo'yding. Va biz hali sani xo'jayining bo'lgan odam buni bir sani shu holatdan qandoq bir chiqarib olamiz, shuni o'ylashimiz kerak deb haliki bu juda katta vahimada endi. Men bugun qayta-qayta shukrlar bilan aytamanki bu qo'yilgan qadam oqibati bilan to'g'ri Islom Karimov O'zbekiston prezidenti etib saylangandan so'ng Mikhail Gorbachev bilan bo'lgan birinchi uchrashuvini shunday xotirlaydi. Prezident etib saylanganimdan so'ng Moskvaga Davlat Kengashining majlisiga borganimda Gorbachev meni kinoya va hurmatsizlik ohangidagi so'zlar bilan Kengash a'zolariga mamlakatda o'zidan keyingi ikkinchi prezident sifatida tanishtirdi va bu tushunarsiz vaziyatning oxiriga yetishga va'da berdi. Menga agar gap shu ohangda davom etadigan bo'lsa, men majlisdan chiqib ketaman deb javob qildim. So'ngra Moskva meni turli yo'llar bilan ishdan chetlatishga urinib ko'rdi, lekin hech narsa qila olmadi. Kuchlar ham ilgarigiday emas, O'zbekiston xalqi ham endi butunlay boshqa edi. Bizlar mustaqil bo'lsak, bizlar erkin davlat hisobida o'zimizni ko'rmoqchi bo'lsak, nima uchun men prezident bo'lib, kimnidir oldida javob berishim kerak? Mustaqil O'zbekistonning siyosati insoniylik va ezgulik qonunlariga asoslangan fuqarolar osoyishtaligi va milliy murosa siyosati bo'lib qoladi.